Qinni kengayishi faqatgina jinsiy aloqa uchun noqulaylik keltirishidan ko'ra ko'proq bizada siydik qopi tushishi, bachadonning tushishi, orqa ichakning tushishlari bilan asoslanadi ko'proq. Ya'ni bu holatlar yana ham ko'proq ayollarda uchrab turadi. Nima uchun? Chunki qinimizni ichida yengil, kichik bo'lgan mushaklar bo'ladi. Ya'ni mana ko'ryapsizlar, qizil mushakchalari bor. Mana shu mushakchalari juda ham zaif bo'lib, yupqalashib ketganida u yon tarafidagi boshqa o'zini a'zolarini tushishiga sabab bo'ladi. Ya'ni bularni ko'tarib turolmaydi buni devori. Shuning uchun ham bular tez tushib ketadi va natijada sizda har xil prolapslar yuzaga keladi. Ya'ni qin tegi sohasidan rektotselli chiqishi yoki qin tepa sohasidan mana bunaqangi bo'lib tushib kelishi yoki bo'lmasam bachadon bo'ynini chiqib kelishlari kuzatiladi. Bu sizni qiningizni kengayishi faqatgina jinsiy aloqaga ta'sir o'tkazib qolmaydi. Buni doim toraytirish.